ishoning. Quyilishini qara, bir chiroyli bo'ldi. Endi biza ketchuplarga o'tamiz, a? Vo, ketchup ko'ryapsanmi? Oh shit! Ko'ryapsanmi nima qilayotganimni? Shunaqa qiymayman, shunaqa so'kkim katta, o'rtoqlar. Oy, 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 mana bular rassom bo'lib ketsan. Voy, biza, o'rtoqlar. Beja, beja, beja do'stim, bejab tasha. Voy, shunaqangi mazza qilyapman. Mana. Mana. Hamma o'rtoqlar, bir soatdan keyin yana bu toz pul almashadi-yu. Nima qilib bo'lsam yutaman. Ikkalasini ham tuzayman. Erkak ekan. Voy bila, lekin mashinamga emas, ey. Voy bila. Ey, xomon, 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 men bilan o'ynashmaydigan bo'ldingmi? Aqling kirdimi yo hali ham kirmadimi yo ko'proq narsa qilishim kerak? Biza buni yaxshilab nishonlaymiz, a? Aylandi. Pachag'inglarni chiqaraman, ishoninglar. Ishoninglar, man buni